Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi tashabbusi bilan viloyat hududida xavfli va qurollangan jinoyatchilarni qidirish, aniqlash va qamal qilish hamda aniqlangan qurollangan jinoyatchilarni zararsizlantirish va qo'lga olish, ular tomonidan garovga olingan shaxslarni ozod qilish mavzusida hamkorlikdagi maxsus taktik o'quv mashg'uloti o'tkazildi. Mashg'ulotda viloyat ichki ishlar boshqarmasi, Milliy gvardiya, favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, prokuratura, mahalliy hokimiyat va tegishli muntasada tashkilot vakillaridan jami 180 nafar xodimlar ishtirok etdi. Maxsus taktik o'quv mashg'uloti ssenariysiga ko'ra, 2 nafar qurollangan jinoyatchilar Kogon shahridagi mahallalardan biriga yashiringanligi to'g'risida xabar kelib tushdi. Xabar asosida viloyat ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati tomonidan qurollangan jinoyatchilarning yashiringan joylarini aniqlash va ularni qo'lga olish bo'yicha tezkor reja harakatga keltirildi. Hududlarda qidiruv-izlov guruhlari tashkil qilinib, ular tomonidan mahallalardagi barcha xonadonlar, chordoq va yertolalar, qarovsiz joylar hamda qurilishi tugallanmagan inshootlar to'liq ko'zdan kechirildi. Shuningdek, ayrim shubhali fuqarolar bilan filtr so'rov ishlari amalga oshirildi. Tezkor tadbirda tuzilmalarning hamkorligidagi amaliy harakatlari oqibatida shartli jinoyatchilar qo'lga olindi va garovdagi fuqarolar ozod qilindi. Hamkorlik kerakli darajada uyushtirildi va natijada vazifa muvaffaqiyatli bajarildi. Taktik o'quv mashg'ulotini o'tkazishimizdan asosiy maqsadimiz hamkorlikdagi kuchga ega jangovar bo'linmalarning hamkorlikdagi harakatlarini muvofiqlashtirish. Favqulodda va shtatdan tashqari bo'lgan holatlarda birgalikdagi amaliy harakatlari yana bir bor sinovdan o'tkazildi. Belgilangan vazifa muvaffaqiyatli bajarildi. Ushbu maxsus taktik o'quv mashg'ulotlari muntazam ravishda viloyat hududida o'tkazilib kelinishi shaxsiy tarkibning favqulodda vaziyatlarda huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan hamkorlikda to'g'ri, aniq va tezkor harakatlanishiga doir malakasini oshiradi. Amaliy taktik o'quv mashg'ulotlari ichki ishlar organlarining xalqimiz osoyishtaligi va qonun ustuvorligini ta'minlash, huquqbuzarlik va jinoyatchilikka qarshi kurashish samaradorligini oshirishda muhim ahamiyat kasb etadi. O'quv mashg'ulotlari yakunida tuzilmalar rahbarlari o'zaro fikr almashdilar, hamkorlikdagi harakatlarning yutuq va kamchiliklari tahlil etildi.